Qancha chiqdi? 22. Yillik bozor bilan nima qildimi? 27 millionga yo'q qadrdonlar mana shu o'g'izlar. Ha, birisi qo'shin qilgan. Qo'shib bo'ldim, qo'shib 27 million, 26,5 edi, yana 5 million qo'ydim bor bari. Men xodim aytgan. 500 ming Qara, 200 ming so'm xarajatini qo'ydim. Ortib berdim. 200 Mana shu o'g'izchamiz 20 million so'rayapti. Yo'q. Mana 25 millionga mana shu urg'ochi bunaunchalar yo'q qadrdonlar. O'zchalarga qarang. Ko'rib ko'zingiz quvnaydi. Assalomu alaykum qadrli kanalimiz a'zolari, qadrdonlar. Mana bugun 2026-yil 8 fevral sanasi mana Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani Qalqama mol bozoridan Xudo xohlasa obzorlar olib boramiz nasib etsa. Kanalga yangilar o'tib like, podpiska bosib kanalga obuna bo'lib qo'yamiz qadrdonlar. Imkon bo'lsa qancha chiqdi? 22. Ha, 22 million. U kun reklamasini bergandik. Молодец, 22 millionga baraka bo'lib chiqyapti degan ho'kiz. Qadrdonlar, bitta bitta like bosib qo'yaylik. Ya ketdi. Xudo xohlasa, obzorlar chiroyli qilamiz. Birinchi o'rinda ho'kizlardan boshlaymiz, nasib bo'lsa. Kanalda yangilar bitta bitta like, podpiska bosib qo'yamiz. Ho'kiz nechi pul ekan? Nechi pul so'rayapsiz? 19? 30? Bozor qancha so'rayapsiz? So'rayapsizmi? 27 so'rayapsizmi? 27 million so'rayapti. Mana shunda ho'kizchalar qarang. 27 bozor 27 million so'rayapti. Hali biron baraka. Nechi pul ekan bu? 25? Bozor qancha so'ra? 18? 18 million. Qadrdonlar. Ho'kiz aytadi-ku, idealni ho'kiz ekan mana. Nechi pul ekan? 25 deyapsiz. Bozor qancha so'ra? Bozor 7 22 so'm. 22. 22 million so'rabdi bozor. 22 millionga yo'q. Qadrdonlar. Bozor har xilda. Aka nechi pul ekan? Ellik? Qancha deyapsiz? 50? Bozor bilan nima qildimi? Hali bozor hech qancha qilmabdi, qadrdon. Bunisi-chi, bu qizil kimniki ekan? Nechi pul? 45. Bozor qancha qildi? So'ragan yo'q? Bozor hali so'ramadi, qadrdon. Nechi pul ekan, aka? Bu 23 gacha boryapti. 23 gacha? Bozor 23 million qilibdi qadrdonlar, mana shu qizil ho'kizda. Shu yigitga ham borib qo'shib. Yigit ham tushyapti. Ho'kiz egasi. Boqqan mehnat qilgan. Mehnat qilishyapmi? E, молодец. Lekin zo'r bo'psiz, молодец. Barakasini bersin, ama. Ha. Nechi pul ekan ho'kiz? 40. Bozor qancha qildi? 30 gacha bordimi? 30 milliongacha bordi qadrdonlar, ana shu yerda. Aka nechi pul ekan? Bozor qancha qildi? 21. 21 million qildi qadrdonlar mana. Ho'kizchalarimiz. Shunday, jasadlar bir xil ho'kizchalar. Aka nechi pul ekan ho'kiz? 27 ga chiqarib bermayapti, 27 ga. 27 ga bermayapti. 27 millionga bermayapti qadrdonlar. Shunday ya. Shunday, shunday. 27 millionga yo'q qadrdonlar mana shu ho'kizlar. Adam aytdi 27 ga berdi. 27 millionga Bor baraka. Yetti. Qadrdonlar. Karakara qilaylikmi? Oshib ketdi narxi, nima bo'lsa ham bo'ldi. Men qo'ylarim zaten bor. Ha, birisi qo'shin qilgan. Qo'shib bo'ldim, qo'shib 27 million, 26,5 edi, yana 500 ming qo'ydim bor baraka. Men sodiq aytgan. Pulini aka, yana izlab yurmang pulni. Naqd bor. Yana qidirib qolang bu pulni. O'g'irni tushirolmay, o'g'irlab kelib oldi. Qani o'g'ri? Bosing, bosing, baraka qilin qani, baraka ustida bo'layotgan bir. Bo'ladigan bo'lsa qo'shib-qo'shib so'rang. Assalomu alaykum. 27 millionga yo'q qadrdonlar. Bermayapti. Naqd pulga. 26,5 sodiq bor, hurmat, yana 500 ming qo'ydim. Bir kilolab qo'shib. Mana buni ikkovini. Ha, ikkovi bir joyda 54 so'rayapti. Ana qorani o'zini bir joyda 200 kam 28. 200 kam 28 qora ho'kiz. Berolmaysizmi? Egasi Hammasi aka. Aka bosing ey. Birga bo'ladi-da. Mana shu akam birinchi marta mozor chiqadi, bozorga birinchi chiqishi emas. Ham bir so'radi. Ikkalasini 54 million so'rayapti qadrdonlar, mana ikkalasi. Aka, bo'lsa beringlar, kam pul emas. Zo'r pul so'radi. Boqishga. Qara. Qo'yish jig'iladi nazarga. Boqishga so'rayapman. Bo'ladigan bo'lsa, mana shu 54 million so'm. Naqd pulgina sanoq oling, sanog'ingiz kelsa. Bosing ey. Qizlarga qarang mana. Salim bu. Bosing. Yo'q, aka, 5 salam oladi. 500 ming xarajat. Qara, 200 ming so'm xarajatini qo'ydim. 200, 100, 200 ga qaramaydi. 200 bo'lsin qo'ydim mayli. Mayli, beqara. Dehqon odam mayli, dehqon odam. Mollarda semiz bo'lsa ham boshqa gapdir. Ha? Iyi. Qo'yingizlar ijtimoiy tarmoqda Qashqadaryo original kanalidagidan. Toshni bilamasmi? Nima edi u? To'ychi. Bor baraka. Shuncha semiz mol keladi. Qara jiyan. Mana shu xarajatni qo'ydim senga. Bor baraka. Bordi bu yoqqa. Bosaverasiz, ayoq turadi. Joyiga kelgan bo'lsa bor baraka deb bering. Zo'r to'y, 54 million zo'r. 500 kilo, 500 kilo go'sht pulini deyapsan. Ya anchani qo'y. O'zidan ko'p bizlar nima demaydik. Bozor qancha qildi buni? 27. 27. Ha, bu ham obzor qilgan 27 million. Aka so'rang qani? Tartayapmiz. Qadrdon. Mana shu ho'kizchamiz 20 million so'rayapti. Yo'q. Ana. Haqiqatni bilyapsiz. Qo'ydi, yozing. Qo'ying ustiga. Qo'ying. Qo'yib so'rang qani. Aka ho'kiz nechi pul ekan? 30. Bozor qancha so'radi aka? 26 so'rayapmiz. 26. 26. Ho'kizchalar. Ho'kizchalar. Katta ho'kizlar mana. Qadrdonlar 25 million so'mdan mana ko'k ho'kiz bilan qora ho'kiz. Ikkalasi 25 million so'mdan. Egasi 25 million so'm turibdi. Bozor qancha qiladi? Hali hech narsa bozor hech narsa qilgani yo'q. Qadrdonlar mana shunaqa. Ho'kizlar nechi pul ekan, boybo? 55 ikkalasimi? Bozor qancha qildi? Ha? 47 so'rayapti. 47 qirol. 47 qirol. 47 qirol qadrdonlar. Bozor 23,5. 23,5 milliondan so'rayapti qadrdonlar. Qichalar qarang. Ikkalasi ham bir xil boshda. Hali boqib ko'rmaganda bular, shundaymi? Boqib ko'rmagan. Xudo xohlasa, shuni olib borib boquvga tashlasangiz bo'ladi. Qadrdonlar, ho'kizlarda bo'lgan obzorlarimiz ana shulardan iborat. Siyirlar olamiz. Qo'ylar olib shunday chiqib ketamiz. Bitta like bosib qo'yaylik. Ketdik. 100 ming bo'lsa, 100 ming Mana bo'ldi baraka bo'ldi. Qaysi biri? Nechi pul bo'ldi? 14 million 100 ming. 14 million 100 ming mana sigir. Sigirmi bu? Tuqqanmi? Nechi tuqqan? Bir tuqqan ekan, qadrdonlar. Bir tuqqan sigir baraka bo'ldi. Barakasini bersin. Aka sigir nechi pul ekan? 9. Nechi tuqqan? 3 ta tuqqan. Bozor qancha qildi? Bismillah javob beraylik. Bu kishi nechi pul ekan? 28 million deyapmiz. 28 bozor qancha qildi? Bozor 24 25 million. 24 25. Ana qadrdonlar. Pichani. 28 24 25 bozor. Hali boqib ko'rmaganda, shundaymi? Boqib ko'rmagan buzoqcha. Bo'ldi, bahorgi buzoqchami bular? Ha, o'tgan yil. Ha. Sog' bo'ling. Nechi puldan ho'kizlar? Bozor qancha qildi? Bozor. Ha, bozor nechi pul qildi? Hali bozor so'ragan yo'q. Ha, endi keldingmi? Ha, endi kelib qoldim. Bozor nechi pul deyapsan sen? 20 million. Ikkalasiga 20 million narx qo'yib o'tiribdi. Hali bozor so'rab. Yosh buzoq qizchalar. Shunaqa. Assalomu alaykum. Aka nechi pul so'rayapsiz? 27 Tanimi? 27 million 200 so'rayapti qadrdonlar. Nechi pul ekan aka g'unonchalar? Hammasi g'ani-g'ani ishonmay qishladi. 19? G'ani-g'ani ishonmay qishladi mashina. Ha, 30 ikkalasi 30. Ikkalasi 30 million. Bozor qancha so'radi? So'rayaptimi? Aka nechi pul so'rayapsiz? qilyapti. Ikkalasini. Ha, 25 ga yo'q. Ikkalasi 25 ga yo'q. 25 millionga mana shu urg'ochi g'unojinchalar yo'q qadrdonlar. Nechi pul aka? 20. Bozor qancha so'radi? Shuni gapiring. Ha? Hali tug'magan. Tug'magan g'unojincha. Assalomu alaykum. 12 million. Aka qaysini so'rayapsiz? Mana uni. Nechi pul so'rayapsiz? 12 million. O't qaytib yo'q. Mang baraka. Bormi? Bor baraka. Bolasimi? 12 million. Bolasimi buni? Bolasini ham bering. 8 millionni bolasi ham. 20 million barakasi bormi ikkovi? Ona bola ikkovi. Ichida bolasi bor, tagida bolasi. Ona bola ikkovi 20 million so'rayapti mana. Mang endi baraka deng. Mang endi baraka. Bo'lmasa 18 ga bering. Bo'lmasa mana uni atini 12 ga bering. Bor baraka. Bormi? Mana baraka deysizmi? Domla. Mana qo'y. Bo'lmasa 20 million. Nechi pul? Nechi pul so'rayapsiz aka? 1 million 500 ming so'm. 11 million 500 mana qadrdonlar mana shu yigitdan so'rayapti. 11 million 500 ga yo'q mana sigirchamiz. Bo'g'oz. Bo'g'ozcha, to'q bo'g'oz. Yaqinda tug'adi. Egiz tug'aymish. Egasini aytish bo'yicha egiz tug'adi deyapti. Urug'lari telefon nomeri, urug'laridan kerak bo'ladigan bo'lsa telefon nomerini yoqib ketaman. Menga telefon qilsangiz topib beraman. Boring baraka. Aka, g'unajimmi bu? Tuqqanmi yo'q? Yo'q, buni Nech pul? 20 deyapmiz. 20. Bozor qancha qildi aka? 15. 15 million. Tug'magan 16. Bu sigir nechi pul ekan aka? Ha? 20? Bozor qancha qildi aka? Qancha? Abi, bunday qilib gapiring, eshitmayapman men. Ya siz o'ylamang, u video bo'lsa bo'lmasa nima? Ayting, gapiring, nechi pul qildi bozor? Nechi pul so'radi? 12 14 17 ham. 17 17 16 so'radi qadrdonlar. Shunday ovoz chiqarib aytib gapiringiz, eshitmaydi odam. Bu sigircha nechi pul ekan? Bo'g'ozmi deyman? Ha? Bo'g'oz ha? Tug'magan. Nechi pul ekan bu? Nechi pul so'rayapsiz? So'rayapsizmi? 15 million so'rayapti. 15 million? Tug'magan bo'g'oz sigircha. Nechi tuqqan bu? Buni hozir keladi. Yo'q, egasi yo'qmi? 4-chi bolasi. Aka, nechi pul ekan? 18 deyapti. 18 deyapti. Bozor qancha qilibdi? Nechi tuqqan ekan? 3 tug'gan ekan. 15 ga yo'q. Nechi pul so'rayapsiz? 48 so'rayapti. 48 so'rayapti. 48. 48 ga yo'q. Ho'kizchami? 36 so'rayapti. Bolasi ho'kizchami? Ha, bolasi ho'kizcha. 48 deyapsizlar, 36 so'rayapti. 48 million deyapti ekan egasi. 36 million so'rayapti, 36 millionga yo'q. Mana sigir. 2026-yil 8-fevral Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani Qalqama mol bozori. Mana shunday. Sigirni qarang. Mana shu ho'kiz borki, 23 millionga baraka bo'lib sotilibdi qadrdonlar. Mana shu ho'kizchalar. Mana ko'ring. Sigir nechi pul ekan aka? 27. Bozor qancha qildi aka? 22, 23. Bolasi qaysi biri? Kichkinasimi? Kichkina bola. Buchi. Bozor qancha qildi? 27. Bolasi mana bumi? Kattasi. Bozor 27. Sigir mana shunday. Ha, yelini qarang. Yelini ham normal. Sigir nechi pul ekan? Ha, boy bu? Bozor qancha qildi? Bozor qancha qildi? Hozir quvib so'rayman men bola. Aka, nechi pul ekan sigir? 25. Bozor qancha qildi aka? 21,5. 21,5. Bolasi nargimi? Ho'kizchami, urg'achimi? Urg'achi bolachasi bormi? Sigir nechi pul ekan? Buni 30 million deyapmiz aka. Bozor qancha qildi? Bozor 26 so'rayapti. 26. Bolasi qani? Savdosi bo'lyapti. Aka, qancha so'rayapsiz? 200 kam 26. 26, 200 kam 26 million so'rayapti. Mana shu sigirni. Mana bolachasi. Shuni olaydi. 29 millionga yo'q mana qadrdonlar. Mana shu sigir. Bolasi erkakmi? Aka, bolasi erkakmi? Bolasi erkakcha. Kamera katta ko'rsatadi. 30 million deyapti ekan mana shu sigircha. Bolachasi. Bozor qancha qildi? Eng balanti qancha qildi? 24. 24 million bo'ldi, eng baland. Bolasi erkakmi, urg'ochi? Urg'ochi. Barakasini bersin. Mol bozorida ancha sigirlar. Ha, sigir nechi pul ekan? Nechi pul? Nima kulasan? Qancha? 40 million. Bozor qancha qildi? 33 qildi. 33? 33 ga yo'q qadrdon. Ana shunday javob berish kerak. Ana qadrdonlar 19,5 qildi. Bolasi qaysi biri? Bolachasi. Bunisi-chi? Bunisini qancha qildi? Buni ham bolasi erkak. Bolachasi. 19,5. Qadrdonlar, ana shunaqa gaplar. Bu nechi pul ekan? Ona bolami? Nechi pul ekan? 45 ikkalasi. Bozor qancha qildi? 38 ga yo'qmi? 38 millionga yo'q qadrdonlar. Ona bola. Qashqadaryo original. Ha, qadrdonlar. O'tamiz, qo'ylarga obzor qilamiz qadrdonlar. Mana qo'chqorlar. Qo'chqorlar nechi pul ekan aka? 20 millionga? To'rttalasi bir joyda. 21 20 millionga yo'q mana. 20 millionga yo'q. To'rttalasi. Bir joyda. Aka nechi pul ekan? 8 milliondan. Bozor qancha qildi? Bozorni gapiring. 6,5 dan yo'q. Mana shu qo'chqorchalar 6,5 million so'mdan yo'q qadrdonlar. Balal savollarga adil o'tamiz. Aka qancha qildi? Nechi pul so'rayapsiz? Nechi puldan deyapti? Bular nechi puldan? 6 milliondan. 6 milliondan so'rayaptimi? Hammasi bir joyda. Hozir ko'ramiz. Bu nechi pul ekan? 5 million 200 ga yo'q. 5 million 200 ga yo'q. Nechi pul baraka bo'ldi aka bular? 26 million 250 ming. Nechi puldan tushadi? Ha, endi bilmasam nechi puldan bo'lsa. 5 million 250. 5 million 250 dan. Ha, 5 million 250 dan 170. Bir salgina bunday bo'lasi shuni qo'chqorchalar. Shunday hozir uzatib ketaylik mana. Buni qo'chqor. 5 million 200 ming so'mdan baraka bo'lyapti. Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani Qalqama mol bozori ana shunday. 5 ta. O'zsiz ish bitmaydi. Mana shu rasm so'rayapti. Bir joyda 5 dan deyapmiz. 5 dan deyapmiz. 5 million so'm deyapti. Qo'chqorchami bular hammasi? Urg'ochimi, erkakmi? Urg'ochi. Urg'ochi. 5 million so'm. Ha, qadrdonlar, balal savollarga yetib keldik. Ha, qo'zichalarga qarang. Ko'rib ko'zingiz quvnaydi. Aka, nechi puldan bular? 9 milliondan kam bor. 9 million so'mdan kam bor deyapti qadrdonlar. 70 kilo. Bozor nechi pul qilyapti aka? Bir dona donasiga bular. Minimal bir 6 tavuni, 7 tavuni bir joyga 8 million 100 mingdan beriladi. 8 million 100 ming. Hammasi ona bola. Ona bola. Hammasi ona bola. Bitta bolasi bor mana. 4 ta mana bu yerda 3 ta. Bolalari yosh mana, hammasi mana. Mana tishlari qarang. Tishlari mana. Tishlarini ko'rsatib ketaylik sizlarga. Baribir tishiga qiziqadi odamlar, qari qo'yma deb o'ylashi Hammasi yosh qo'y. Hammasi yosh qo'y. Qo'zi tishi bor hali. Qo'ylar kerak bo'lsa, mana shunday yosh qo'ylar kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar, o'zim topib beraman. Savdogarlar hammasini. Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani Qalqama mol bozori, chorshanba qo'y mol bozorlari, ana shu yerda shug'ullanadigan qo'y bilan, mol bilan shug'ullanadigan ho'kiz burishlar yo bozorchilar bo'ladigan bo'lsa, O'zim shug'ullanib topib beraman sizlarga. Bemalol ekrandagi nomerlarga aloqa chiqaverasizlar, qadrdonlar. Mana qo'ylar. Nech pul ekan? Qo'zimi bular? Mana bittasi katta, yoshi katta qari qo'ymi deyman, ha? Yo'q. Ikkita o'n bor, uchta. Ha. Nech puldan bular? 5,5 dan. 5,5 dan? Bari. Bozor qancha qilyapti? Bozor 8 dan. 8 dan? Ha, 4 bilan 8 dan so'rayapti. Aka, nech pul baraka bo'ldi? 5,5. 5,5? Ha, bolali sog'liq, 5,5 million baraka. Bolasi erkakmi? Erkak. Erkak qo'zicha. Bozor har xil mana shu. Qanaqa ekani? Aka, qo'zilar nech pul ekan? 3,5 dan. Bozor qancha qilyapti? Bozor 28 dan 31 gacha so'radi. 28 dan 31 gacha. Qaysini so'rayapsiz aka? Ikkovini. Ikkovini nech pul so'rayapti? 13 million? Bolali qo'y, ikkalasi ham. Bolali. Bolasi erkak urg'ochi? Bittasi erkak, bittasi urg'ochi. 13 million so'rayapti aka. Bozor 2600 so'rayapti. 2600 dan? Aka, mana shuni yaxshi chirinda bular. Ha, qaysi sonliqdan? Nech pul so'rayapsiz aka? Tushirmamay hamisha tushacha bizarim qolmay. Sizni tushirmayapman. Bijir-bijir qo'yaveraman bittingizga. Aka, 3200. 3200 ga yo'qmi? Yo'q, bermayapti. Qo'chqor. Qo'chqor. Mana 40 ta ham tushiring, bu 40 ta ham. Bular nech pul? Bular 5 milliondan, mana urg'ochi 5 milliondan o'tdi. Bunisi urg'ochi, bunisi erkak. Qizil urg'ochi. Bunisi urg'ochimi? Ha, bunisi urg'ochi. Ha, unisi qorasi urg'ochi, bunisi erkak ekan. Bosing mahkam-mahkam so'rang-da. Bera. Aka, qaysini so'rayapsiz? Hammasinimi? O'zi faqat internetda chiqyapti. Nech pul so'rayapsiz aka? 6,5 million. 6,5 million ikkalasini. Bir joyda 5,5. Bolali qo'ymi yo bola? Bolali. Ha, bolachalar. Qo'zicha nech pul bu qo'zicha? O'zimi bu? 22. Ayri sotyapsiz. 2 million deysizmi? 22, 2 2 million 200 mi? 2 million so'rayapti. 2 million so'rayaptim, bermayapsizmi? Bormayman. Bu qo'zichalar nech pul ekan? Ha? 23 dan yo'q. 23 dan yo'q? Qoyilman. Qoyilman. Siz ham qoyilmisiz? Unda like-ni bosing. Nech pul qo'zichalar? 6,5 aka. 6,5 ikkalasini. Bozor qancha qildi? Bozor 62 qiladi aka. Necha? 62. 62? Bermadim. Nech pul ekan buzovlar? 10 million. 10 million. Bozor qancha qildi aka? Bozor 8, 83, 85. Bular nech pul? Uchalasini. Ha? 13 dan? Bozor qancha qildi? 11 dan. 11 dan? 11 dan yo'q. Молодец. Urg'ochimi erkakmi bular? Urg'ochimi? Uchoymi urg'och? Gap yo'q. Nech pul ekan bu buzoqcha? 7. Necha millionga bermangiz? Oldim. Oldingizmi? 7 millionga olibdi mana qadrdonlar mana. 7 millionga baraka bo'ldi mana shu buzoqcha. Gap yo'q. Aka, nech pul baraka bo'ldi? Nech pul bo'ldi? 14. 14 millionga mana qadrdonlar mana ho'kizcha. Necha pul so'rayapsiz aka? Assalomu alaykum. 14 so'radim. 14 ga yo'q? Yo'q. 15 bo'lsa qolyapti. Xolos. Falon bol necha pul bu? 22 deyapmiz. 22? Bozor qancha qildi? Bozor 19, 18 yarim shekilli. Mana qadrdonlar shuvit ho'kizcha. Ya, ya menga qarmang. Ya. Qo'pol bitadi. Halvonligini bilsa bo'ldi. Halvonni ho'kizi. Mana shunday bo'lyapti qadrdonlar. Halvon 22 million deb turibdi qadrdonlar. 32,5. Qancha so'rayapsiz aka? 37? 37,5. Uchalasi. Onasi bering, 12 bering. Ho'kizcha bular? Yo'q, shu nima bo'lsa ham shu. 37,5 uchalasi. Kattasini olib qolma. 7,5. Hali javlonga 36 beraman degan. Ya otangga bir nima degan? Emas. Emas, 200 ming pullar ichi. Aka, nech pul so'rayapsizlar buni? Ikkalasi nech pul? Mana uni aka. Mana so'raga bir 200 ming o'tib bering, oldim. Ey. Ey o'g'il, nech pul so'rayapti? 35 million 800. Aka 36. Yo'q, ha? Yo'q. 36 deyapsan sen. 36 million bo'lsa taqdim. Ha, 36 million. Aylan, uzamaydi o'tiribdi. Ha, 200 ming o'tib bering aka. Shukur aka. Javon aka shu o'tgan o'tdi demang. 200 ming bo'lishin. Nima aka, ertaga qo'lingiz ushlaydi. Yerda satasiz. Mana ikkalasi. 36 millionga baraka bo'ldi. Bosing dedi mana. Молодец. Ikkalasi 36 millionga baraka bo'ldi. O'zlaringiz narxini ajratib olib, kommentariyada yozib qo'yasizlar. Nechi pul? 19 million 200. 19 million 200 ga yo'q qadrdonlar. O'li marsh bo'lsangiz, bu yarimta beraman, qo'g'lim berib. Bering. Aka 20 ololmayman lekin. 5 19. Qarang. Aka yuramiz. Aka baraka bo'ldimi? Aka baraka bo'ldimi? İyi, iyi. Nechi pul bu aka? 32. 32 oldingizmi? Sotasizmi? O'tib olish kerak. Ho'kiz nechiga bor, nechigacha bordi? 28, 28,5. Amaki yaxshi. Nechi pul ekan aka? Nechi pul bordi ho'kiz? Hali so'ragan yo'qmi? Aka nechi pul oldingiz? 36 million. 36 million? Bolasi urg'och erkak? Erkak, ha? 36 millionga baraka o'tmadi, sigirlar, qadrdonlar. 36 million. Ha, bolachasi. Aka nechi pul oldingiz? 10 millionmi? Ikkalasi. Ona bola ikkalasi 10 million. Bolasi erkak urg'ochi? Bittasi erkak ekan. 5 million so'mdan bor. Ona bolasi. Ey, nechi pul bu? Nechi pul bo'ldi mana shu qo'y? 5 million 400 mingga oldingizmi? Shu 5 million 400 bo'ldimi? 5 million 400 ming ona bola qo'ylar. Ey, bu tonachalar nechi puldan bo'ldi? Ha? Sotildi? Nechi pul sotildi? Ikkalasi. Ikkalasi 23 million. Ho'kizcha. Akalar, ukalar, qadrdonlar, bugungi bozordan bo'lgan obzorlarimiz ana shulardan iborat. Kanalda yangilar bitta like, podpiska bosib, kanalga obuna qo'yasizlar. Mana shunaqa pagodada shunday bozorimiz bo'lib o'tdi. Hamma bitta like bosib kanalga obuna qo'yamiz. Sigir nechi pul bo'ldi? Ey, nechi pul bo'ldi? Ha? 27,5. 27,5. 22 mi, 27 mi? 22 million 300 mana, qadrdonlar. Ona bolasi. Bolasi erkak, urg'achmi, aka? Bolasi erkak ekan. Barakasini bersin, aka. Zo'r, sozlabsiz lekin. Gap yo'q. Tana nechi pul bo'ldi? 8 million 400 ming. 8 million 400. Gap yo'q. Bugungi bozorimiz obzori mana shulardan iborat, qadrdonlar. Agar mana shu sizlarga qilgan mehnatimiz sal manfaatli bo'lgan bo'lsa, bitta-bitta laykni bosib, bomba qilib qo'yasizlar. Hammaga sog'lik, salomatlik, omon bo'lingizlar.